Assalomu alaykum. Kod o'z uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Xudo xolosa bugun sizlar bilan Taxi Company loyihasini ishlashni boshlaymiz. Mana agar talablarga o'tadigan bo'lsak, bu yerda 5 ta talab bor. Va main metodda mana 5 ta test funksiya bor. Har bitta talab uchun alohida yozilgan va har bitta talabni bo'lgandan keyin uni ishlatib test qilib ko'rishimiz mumkin. Xo'p. Taxi kompaniyasi, ya'ni taksi korxonasi desak ham bo'laveradi. Taksi kompaniyasi boshqarish uchun dasturni ishlab chiqing. Ya'ni bitta shuna bitta tizim ishlab chiqishimiz kerak. Ana shu taksi korxonasini boshqarish uchun. Xo'p, birinchi talabning nomi kompaniya va taksi ekan. Taksi kompaniyasi Taxi Company klassi tomonidan boshqariladi. Ya'ni aynan mana shu klass tomonidan boshqarilar ekan. Taksilar taksi klassi tomonidan taqdim etiladi. Bu degani, mana shu loyihada taksilarni bildirish uchun taksi klassidan foydalanishimiz kerak ekan. Taksi klass konstruktori yagona bo'lgan IDni qabul qiladi. Ya'ni bitta taksida o'zini yagona IDsi bor va o'sha IDni konstruktor qabul qiladi. Taksi klassning toString metodi taksining ma'lumotlarini return qiladi. Bu degani, hozircha bizda faqatgina bitta ma'lumot bor, bu ham ID va o'sha IDni return qilishi kerak toString metodi. Demak, mana taksi klassiga o'tsak, bu yerda bitta o'zgarish ochamiz. Tipini string deymiz, chunki bizda hozir mana bu string tipli ID, mana ID degan o'zgarish va mana bu konstruktorda bunday narsa yozib qo'ysak bo'ldi. ID teng bo'ladi mana bu IDga. ToString metodi taksi ma'lumotlarini return qiladi degan. Bizda faqatgina bitta ma'lumot bor mana. Xo'p. Taxi company klassida addTaxi metodi taksini kompaniya ro'yxatiga yangi taksini qo'shish uchun ishlatiladi. Ya'ni addTaxi metodi, ya'ni mana shu metod taksini mana shu kompaniya ro'yxatiga qo'shish uchun ishlatilar ekan. Agar ID oldindan kiritilgan bo'lsa, invalid taksi name istisnosi tashlanishi kerak. Kompaniyaga taksi qo'shilsa, u mavjud taksilar navbatining oxiriga qo'shiladi. Get availability metodi bo'sh taksilar ro'yxatidan return qiladi. Ya'ni taksi qo'shish jarayoni qanday bo'ladi? Taksida kompaniyada ikkita taksilar ro'yxati bo'ladi. Birinchisi bu barcha taksilar ro'yxati, ikkinchisi bo'sh taksilar ro'yxati bo'ladi. Hozir yangi taksi qo'shilayotgan paytda biz qaraymiz. Agar u haqiqatdan yangi bo'lsa, demak, ikkita ro'yxat ham qo'shilishi kerak. Ya'ni hozir bunday narsa yozamiz. Private map. Bu yerda string sifatida hozir taksining ID'sini ishlatamiz va bu yerda oddiy taksi obyekti. Deylik, buni all taxi map deb yozib qo'yamiz. Bu barcha taksilar mapini ushlab turadi. Endi qaranglar. Endi biz ro'yxat ushlab turishimiz kerak. Ya'ni bo'sh taksilar, mana shu barcha taksilar bitta alohida ro'yxat bo'ladi va aynan bo'sh taksilar ro'yxatini ushlab turishimiz kerak. Buning uchun oddiy bir yerda list taksi deymizda free taxi list deb qo'yamiz. Bu yerda linked list ishlatamiz. New linked list. Mana. Demak, endi qaranglar. Mana bitta taksi qo'shilyapti. Biz buni oldin tekshirishimiz kerak. Mana shunaqa taksi barcha taksilar ro'yxatida bormi, yo'qmi? Agar bo'lsa, demak, bitta taksi ikki marotaba kiritilayotgan bo'ladi va o'sha holatda biz invalid taxi name istisnosini tashlashimiz kerak. Demak, if all taxi map contains map ID bo'lsa, agar true kelsa, demak, true new invalid taxi name deb qo'yamiz. Xo'p, aks holda, ya'ni bu haqiqatdan ham yangi taksi bo'lsa, buni hozir else deb yozib ketsak ham bo'laveradi yoki mana pastdan yozib ketsak ham bo'laveradi. Xo'p, bitta obyekt yaratamiz taksidan. New taxi bu yerda ID'si bo'ladi. Xo'p, endi this.allTaxiMap.put bu yerda ID va mana bu yerda tegishli mana shu taksi obyekti. Va undan tashqari mana bu bo'sh taksilar ro'yxatiga ham qo'shib qo'yishimiz kerak. Bu yerda ham taksi obyekti. Bu degani nima degani? Bitta taksi keldi, yangi taksi. Uni oldin umumiy ro'yxatga kiritildi va u bo'sh taksilar navbatiga qo'shilib turadi.
Ya'ni bizda hozir keyinchalik ishlasak, mijoz taksi zakaz qilgan paytida, ya'ni taksi buyurtma qilgan paytida biz aynan mana shu free taxi listga murojaat etamiz. Xo'p, kompaniya taksi kompaniyaga taksi qo'shilsa, u mavjud taksilar navbatining oxiriga qo'shiladi. Ya'ni biz hozir mana shu narsani yozib oldik. Get availability metodi bo'sh taksilar ro'yxatini return qiladi. Endi qaranglar, get availability, ya'ni bo'sh taksilar ro'yxati deganda biz all taksi mapni jo'natmaymiz. U barcha taksilarni anglatadi. Biz bu yerda oddigina free taxi list deb yozib qo'ysak bo'ldi. Shu bilan birinchi talab tugaydi. Xo'p, endi main metodga boramizda. Bu yerda mana bunday narsa qilamiz. Mana kommentni olib tashlab ishlatamiz. Mana talab 1 dan true keldi. Mana bu yerda hozir qanday testa qilinganini mana shu metodni ichini ochib ko'rib chiqsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda ikkita taxsis qo'shilyapti. Mana bu yerda tekshirishlar ketyapti, yana taxsis qo'shilyapti va hokazo. Xudo xohlasa, sizlar bilan keyingi darsda ikkinchi talabni ishlashni boshlaymiz.